Gulim, gul yuzligim. Sizga gapiryapman, ha, sizga. Bahor keldi. Hayitga nimadir kiymoqchimisiz? O'rtog'ingiz bilan bir xilda kiyingiz kelyaptimi? Sizlar uchun shunaqa chiroyli двоечка larni olib kelib qo'ydik-da. Dubai House'ga Turkiya brendidan shoyi matodan bo'lgan mana shunday ajoyib кофта юбка larimiz keldi. Buni matosi endi ta'riflashga til ojiz. Кофта юбка mizni yubkasini fasoniga ham e'tibor beramiz. Косой qilib bichilgan, juda ham qomatni chiroyli ko'rsatadi, lekin noqulaylik tug'dirmaydi. Belida chiroyli ремень lari bor. Qaranglar, ремень ini yechib kiysanglar ham bemalol bo'ladi, qomatingizni bildirmaydi. Атласной bilan комбинировать qilingan va gipyur ustiga kristal toshlar bilan bezak berilgan. Yenglari ham, qaranglar, французский кружева lar bilan modellashtirilgan. Yana bir aytib o'tishimiz joiz bo'lgan joyi, mana xuddi Naziraxon ikkalamizga o'xshab, xohlasangiz кофточка sini юбочка ngizni ustiga tushirib, xohlasangiz кофточка sini юбочка ngizni ichiga заправить qilib kiysangiz ham bo'laveradi. Yoqalar shunaqa chiroyli, нежный стойка воротник qilib ishlangan. Orqasida shunday tugmachasi bor. Sizga ham yoqadi, siz kiysangiz xo'jayiningizga ham yoqadi. Ushbu libosimizni boshqacha modeldagilarini profilimizdan ko'rsangiz bo'ladi. Onlayn заказ uchun pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va ushbu videoni eng yaqin dugoningizga yuborib qo'ying. Yonasan oqqushday, yonasan tilla tushday, kadastri yo'q mushday, yurak ko'tarmaydi-da, yurak ko'tarmaydi-da.